Yana qovun pishig'i. Ayniqsa tilni yoradigan lubloy qovunlar ayni yetishgan payt. Dehqonlar esa hosil yig'ishtirmoqda. Navbatdagi ish ularni xaridorga yetkazish. Abdulaziz 10 jirib zaminda 2-3 tur qovun ekkan. Ular orasidan lubloy qovuni serosil va xaridorga. Abdulaziz kelayotgan daromadidan mamnun. Shu hammasi 10 jirib yer. Undan 20 mutar qovun hosil olamiz. Har bir mutar qovun 15 ming afg'oni bo'ladi. Ba'zan bozorga ham borishga hojat yo'q. Odamlar qovun uchun poliz boshiga keladilar. Biz duch kelgan Osif Hamid shifokor bo'lib chiqdi. Uning aytishicha, lubloy nafaqat zararsiz, balki ba'zi kasalliklarga foydasi ham bor. Ba'zi qovunlardan ba'zi jildi kasalliklar topiladi. Ammo bundan topilmaydi. Men o'zim kasallarimni bu qovundan parhez qilmayman, chunki buning zararsizligini o'zim tajriba qilganman. Mazor Sharifning qovun tarboz bozori bu kunlar qizigan. Qovunlar bu yerda xarvor shaklida kimoshdi savdosiga qo'yiladi. Qovunlar ichida yana lubloyining narxi baland va xaridori ko'p. To 1.80 dan tutib, to 50 rupiyagacha, 30 rupiyagacha lubloyi sotiladi. Va chitiram ham chinon. Yaxshi qovunda to 150 to 200 gacha oladi bir qovunda. Balx viloyatida 10 ga yaqin qovun turi mavjud. Ammo bu qovunlar orasida eng yaxshi mazalisi va mardum ko'p yoqtiradigani bu lubloy qovundir. Ammo lubloyining po'sti nozik bo'lgani sabab boshqa viloyatlarga yo ham xorijga sodir etilmaydi. Faqat Mazor Sharifda sotiladi xolos. Agar zamona masoit bo'lsa, ro'za bir ziga bat turmaz. Sodir bo'ladi. Biz bilan zamon masoit emas. Ana shu bir mota biz mana shu mota men ortib ham shu motani ham 2 ro'za eshitmaydi. Avval pulni xabarga borib qaytaradi, davlat qaytaradi. Bu uchun de vaqt urush bo'ladi, shunaqa urush qolmaydi. Shu uchun qaytaradi. 2 ro'z bir yerga qoladi, bu mollar shu mollar ham qattiq mol eshitmaydi, joyiga eshitmaydi. Majburli biz ish qilamiz, chora yo'q qanday qilamiz. Afg'oniston mustaqilligi 100 yilligi munosabati bilan Mazor Sharifda qovun ko'rgazmasi ham o'tkazildi. Bu ko'rgazmada ham lubloyi birinchi darajali qovun sifatida tanlandi. Ammo qovunlarning ichki va tashqi bozorlarga sodir etilmayotgani dehqonlarning asosiy shikoyatlaridan biridir. Hayot Shaybon, BBC, Mazor Sharif.